Barchaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, siz yana Aslbek o'z kanalini kuzatib bormoqdasiz. Aziz do'stlar, bugun haftaning juma kuni 13 avgust Farg'ona viloyati, ya'ni Toshloq tumani Qo'shariq mahallasiga keldik. Bu yerda ko'rib turganlaringizdek, Qirg'izistonda Edelweiss qo'zi-qo'chqorlardan tushibdi. Qo'ylarimizni ko'ryapsizlar, nomerading, oyoqlari ham baquvvat, haqiqiy go'sht yo'nalishida boqib, semirtirib va ichida nasl olgani ham yaraydigan qo'zi-qo'chqorlarimiz bor. Keyingi yilga xudo xolasa mana shu qo'zi-qo'chqorlarimiz kelajagi porloq, zo'r qo'ylarimizdan bo'lib yetishadi. Albatta, bu qo'ylarimiz haqida to'liq ma'lumotni bilmoqchi bo'lsangiz, videoda oxirigacha ko'ringlar. Videomiz yoqsa like tugmasidan ham eslatgan umiddaman. Kanalimizga mehmon do'stlarimiz o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borayotgan videoroliklarni birinchilardan bo'lib tomosha qilib borishlaringiz mumkin sizlar. Bo'lmasam sizlarni ko'p kuttirmagan holatda o'z videolarimizni boshladik. Azizlar, ko'rib turganlaringizdek, hozirda bu qo'ylarimizning soni 25 ta. Xudo xolasa bu qo'ylarimizni butun O'zbekiston bo'yicha dastavkalarga yetkazib beriladi. Chunki bu qo'ylarimizni misol ko'pchilik so'raydi, Aslbek, dastavka muammosi qanday bo'ladi deb. Eng ko'pchilik asosiysi dastavka muammosi qanday bo'lyapti deb ko'pchilik kommentariy yozyapti. Shuning uchun sizlarga O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor deb qo'rqmasdan aytayapmiz. Sababi bu akalarimiz yetkazib berishdi, xudo xolasa javob deb aytishyapti. Ko'rib turibsizlar, qo'ylarimiz juda ham holati chiroyli, nomerading qo'zi-qo'chqorlarimizdan. Asosiysi bu qo'ylarimiz hali charchog'i chiqib, hali pardoz andozi ham qilingani yo'q. Shuning uchun sal besifatroq ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin bu qo'ylarimiz ozgina pardoz andoz qilinadi degan bo'lsa, go'zal qo'zi-qo'chqorlarimizdan bo'ladi. Aka, bularda ichida sog'liq ham bormi, yo'qmi? Yo'q-da. Bari qo'chqor, a? Xudo xolasa qo'ylarimiz juda ham go'zal, ko'rib turibsizlar, qo'ylarni olib boqsalaring puliga arziydigan qo'ylarimiz. Oyoq qo'li cho'ziq holat. Endi bularning yoshlari qanaqa edi aka bularda? Necha oylik bor? 8 oylik qo'zi-qo'chqorlar, a? 9 oylik. Demak, to'qliga o'tyapti. To'qliga boryapti. Uje mana qo'ylarimiz shu to'qliga o'tyapti ekan, 8 oylik, 9 oylik atrofidagi qo'zi-qo'chqorlarimiz. Endi bu qo'ylarimizni uy sharoitida boqish uchun ko'pchilik so'raydi. Aka, bir narsaki, bizdan ko'ra tajribangiz ko'proq, sababi mana shu qo'y boqish haqida bularda tala sharoiti yurganlik sababli uy sharoitiga boqqandan keyin nimalarga ko'proq e'tibor berish kerak? Shular haqida ham ozgina mana shu obunachilarimizga bir ma'lumot berib yuborsak. Azizlar, albatta bu qo'ylarimizga asosan ko'proq men ko'pchiligiga tavsiya qilaman makkani drabilkadan o'tkazilgan holati, drabilka qilib ikki mahal bug'doy, makka, arpa, har xil turdagi yemlarimiz bo'laveradi. Endi uy sharoitiga olganingizdan keyin asosiy yemlarimizdan shular: makka, bug'doy, arpa. Ikki mahal yemini berganingizdan keyin undan tashqarida mana shu qo'ylarimizga o'sha makkani drabilkadan o'tkazib berib turadigan bo'lsangiz, kelajakda qo'ylarimiz et boshi juda ham kuchli bo'ladi va semirishi yana ham davom. Yoshligidan yem yegizsangiz, o'sishi yana ham kuchayadi. Mana mana shu qo'yimizni bitta o'shanda mana shu qo'zini bitta ko'rsataylikda obunachilarimizga. Bu qo'ylarimizdan bo'lsa asli o'zi tulab junini to'kaveradi. Bularda junni ham olish shart emas. Mana ko'rib turibsizlar, juni bo'ynidan uzi tulab kelyapti. Mana shu qo'zi-qo'chqorimiz ham juda ham klass qo'zi-qo'chqorimiz ekan. Endi aka, bu narsani ming maqtaganimiz bilan, ming rosa gapirganimiz bilan eng asosiysi narxi. Shuning uchun bir obunachilarimizga kelishtirilgan optim narxlarda, bir chiroyli narxlarda aytingchi aka, hammasi yo'q 25 taga. O'ptimga bo'lsa 15 yarimdan. 1 million 550 mingdan. Optimga 1 million 550 ming so'mdan juda ham zo'r narx aytildi degan umiddaman. Chunki hozir mana shu qo'ylarimiz ham junini ustini ochib qo'yib, 17, 18, 2 millionga da sotilyapti. To'g'risi, men o'zim bozorda yuraman, shuning uchun bu qo'ylarimiz misol 2 millionga da ham sotilayotgan qo'ylarni ko'ryapti. Shuning uchun mana 15 yarimdan optimga chiqardi bu akamizda birinchi qo'l. Hech qanaqa olib sotarlarsiz, birinchi qo'lda o'zlari olib tushishadi o'sha Qirg'izistonni Bishkek shahrida mana shu qo'ylarimizni pastayani olib tushadi. Bunaqa qo'ylarimizni soni juda ham ko'p. Soni cheklanmagan. 1 million 550 ming so'mdan optimga baho qo'yildi. Albatta, kelishadigan xonasi bor. Qo'ng'iroq qilib mana shu opisaniyadagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaring, sizlarga kelishtirilgan narxlarda, optim narxlarda birinchilardan bo'lib yetkazib berishga harakat qilinadi azizlar. Aslbek, mana shu qo'ylarimiz menga yoqdi. Xudo xolasa 25 tani hammasini olaman deganlarga xudo xolasa bonus va chegirmalar qilib beriladi. Aka, yana bir narsa, mana shu obunachilarimizga bir emlamalarini bonus tariqasida tekinga qilib beramizmi? Ha, agar o'tib olsa qilib beramiz.
Emlemeler içi de o da halas. Yani köpçülüğü misal, misafirde küzet etkenler var biz içimizde. Mena şu üyüde uzları, ayolları, ya ki oğulları, ya ki kızları, şunlar bakışadı. Şunun için onlar da ahli yetmedi. İlacı barıca, ben şey emlemelerini kılıp cüneti verilse, cüdeye mehşi bulur. Çünkü, ha, o şey barıp, hatta yegiz işten başka neyse, yaram ediyen kıpoysuz bu oldu. O da halası. Ulan yiğide içeride ve cikayla yürüyorsa bu koylarımız geleceğe de yaş koylar bular. Şimdi ki mesela hemesini alemen diken ki bir neşbirden kıberemiz. Ki bir... Kestir veremez 15 tane. Neşbirden kıberemiz. 15 tane kıberemiz. Hemes mi olsun? Hemesini al yenge 15 tane. 15 tane. Bol işe 15 tane. 1 milyon 500 bin simden optum. 25 tane hemesini alemen dikenlerge. Dastav kesici de. Vadiyi fakat vadiyi. Vadiyi böyle. Yani Andijon, Farg'ona, Namangan viloyatlari bo'yicha Toshkentga ham qilib bering. Kelishiladi. Toshkentga ham dastlab o'zi aslida O'zbekiston bo'yicha dastlabkamiz bor-u, faqat kelishilgan holatda. Vodiy bo'yicha 1 million 500 ming so'mdan agarda hammasini olmoqchi bo'lsangiz, sizlarga tekinga, uyingizga, manzilingizga yetkazib beriladi. Xudo xolasa qo'ylarimiz mana. Ko'ryapsizlar, haqiqiy go'shtdor bo'ladigan qo'chqonlarimiz mana. Yeni ham bir qarishdan yuqori eti ham. Eti ham joyida ekan qo'ylarimiz. Bo'ldi, qo'yib yuboring. Juda ham chiroyli qo'ylarimiz ekan. Xudo xolasa qiziqqanlar mana shu apisana de raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Sizlarga birinchi qo'ldan imkon qadar yopishtirib chiroyli narxlarda chiqarib boryapmiz. Agarda bizdan videoda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. O'zlaringizni qiziqtirgan savolni kommentariyaga yozinglar va albatta mana shu qo'ydan xudo xolasa Asilbek havas qildimi, lekin hozircha imkoniyatim yo'q. Xudo xolasa kelgusida olib o'z biznesimni yo'lga qo'yaman deganlar bittadan like bosib qo'ysalaring, sizlardan juda ham xursand bo'lardik. Sizlarga qo'ldan kelganicha qo'ylarimiz haqida ma'lumotlarni berib o'tdik. Agarda videoda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savolni kommentariyaga yozinglar. Keyingi videolarda shu kamchiliklarni bartaraf qilishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek uz kanal admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz yana qaytamiz, xudo xolasa. Haydi, haydi, yoru var öyle için. Yiyip içler yiyen, rahatlı garanti veremiz yok da olasın. Garantilerimiz bu. Ürg'ishdi ham boshlabdi. Ürg'ishdi ham boshlabdi. Qo'chqorib qo'ygan-a.